feodal yillarining dastlabki kunlaridanoq madaniyat sohasida ham tub o'zgarishlar yuz berib, xalqimiz ma'naviy qadriyatlariga hurmat bilan munosabatda bo'lish, ularni asrab-avaylash va rivojlantirish, millatimiz tarixiy, ilmiy, madaniy merosimizni tiklash davlat siyosati darajasiga ko'tarildi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2017-yil 11-dekabrdagi 2017-2027 yillarda davlat muzeylari faoliyatini takomillashtirish va moddiy-texnik bazasini mustahkamlash bo'yicha kompleks chora-tadbirlari dasturini tasdiqlash to'g'risidagi qarorlariga asosan viloyat tarixiy o'lkashunoslik muzeyi 2018-yil 1-yanvardan boshlab Navoiy viloyati tarixi va madaniyati davlat muzeyiga aylantirildi. Bugungi kunda viloyatda bitta tarixiy va madaniy davlat muzeyi va uning tumanlaridagi 4 ta filialida 27609 ta eksponatlar saqlanib kelinmoqda. Bugungi kunda viloyatda bitta tarixiy va madaniyati davlat muzeyi va uning tumanlaridagi 4 ta filialida 27609 ta eksponatlar saqlanib kelinmoqda. Bugungi kunda Navoiy viloyatida 5 ta muzey faoliyat yuritadi. Bu viloyat tarix va madaniyat davlat muzeyi, bu asosiy muzeyimiz hisoblanadi va uning 4 ta filiali. Bu endi Qiziltepa tuman o'lkashunoslik muzeyi, Nurota tuman tabiiy me'moriy majmua muzeyi, Qosim Shayx majmua muzeyi va bitta respublikada yagona bo'lgan Sarmisoy davlat muzey qo'riqxonasi faoliyati tashkil qilingan. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining muzeylarda xizmatlar sohasini rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 261-qarorlarda muzeylarda muntazam madaniy tadbirlar, ko'rgazmalar tashkil etish belgilangan. Shunga binoan biz ham 261 qarorga asosan mahorat darslari mana maktablarga borib xodimlarimiz bilan yozgi mavsumda bolalarimiz hammasi oromgohlarga boradi. Hozir oromgohlar bilan ham shartnoma tuzish belgilangan. Shartnomalar asosida biz ham oromgohlarda ko'rgazmalar tashkil qilamiz. Bolalarni hattoki dam olayotgan joylarni ham tarixga qiziqtirib, ularda eksponatlar bilan tanishtirib boramiz. Va tarixiy savol-javoblar tashkil etgan holda qiziqarli o'yinlar tashkil etadi xodimlarimiz. Xodimlar to'g'risida gapiradigan bo'lsak, muzeylardagi xodimlarimizni oliylashtirishlari amalga oshirilyapti. Samarqand Xalqaro turizm universitetida o'qiyapti xodimlarimiz bugungi kunda va bundan tashqari bir joyda qotib qolmasligi uchun xodimlarning ijodiy faoliyatini rivojlantirish maqsadida mana Samarqand arxeologiya instituti bilan hamkorlikni yo'lga qo'yganmiz. Bugungi kunda 2 nafar xodimimiz Koreyadan kelgan mutaxassislarni qo'l ostida malaka oshiryapti. Bundan tashqari Buxoro bilan yo'lga qo'yish niyatimiz bor. Buxoro muzey qo'riqxonasi bilan ham hamkorlikni yo'lga qo'yish ishlarini olib boramiz. U yerda ham xodimlarimizning malakasini oshirish ko'zda tutilgan. Keyingi yillarda Milliy muzey fondining davlat katalogini yaratish, zamonaviy axborot-kommunikatsiya texnologiyalarini jadal joriy etish hamda interaktiv xizmat ko'rsatishni kengaytirish maqsadida viloyat tarixi va madaniyati davlat muzeyida ham bir muncha ishlar amalga oshirilmoqda. Bugungi kunimizda ertaga bu tarixga aylanadi. Mana bugungi kunda faoliyatimizda, uy ro'zg'orimizda deymizmi, yashash turmush tarzimizda ishlatayotgan buyum deymizmi, narsalarimiz deymizmi, buni saqlab turadigan narsa muzey. Navoiy viloyati hududida madaniy meros obyektlari, u yerdagi o'sha paytga yashagan aholi turmush tarzi hammasini aks ettiradigan narsa bu muzeyda mavjud bugungi kunda. Qolgan joyda topolmaysiz. To'g'ri, mana Sarmisoy davlat muzey qo'riqxonasida 7000 yillik tarixiy qoyatosh suratlari bor. Mana shu yerda hammasida kolleksiya qilib, har bitta rasm aks etilganki turmush tarzidan, o'sha paytgi yashash sharoitidan, ov jarayonlari va hokazo shulardan har bir muzeyimiz bugungi kunda nima kerak? Muzey bizning kelajak bilan tarixni bog'lovchi ko'prik. Bu muzeyimiz orqali mana yoshlarimiz, bizda ota-bobolarimizni qanaqa qiyinchilikda, qanaqa turmush tarzida hayot kechirishlarini nimadan biladi? Muzeydan biladi. Bugungi kunda yaxshi zamonlarda yashaymiz. Shunaqa imkoniyatlarimiz bor, shunaqa yorug'ligimiz bor, shunaqa tinchligimiz bor. Mana shu hammasini solishtirish uchun, bugungi kunda tinchligi bilan oldingi davrda solishtirish uchun mana bemalol muzeydan kelib hamma savolga javob topish mumkin. Mana bugungi kunda respublikamiz barcha muzeylarida mavjud eksponatlar, ashyolarni ro'yxatga olish, elektron ro'yxatga olish ishlari ham amalga oshirilyapti. Gos katalog deydi, shunaqa dastur bor. Davlat ro'yxatdan o'tkazish har bitta ashyoni o'zini rasmi bilan, o'lchami, o'shanga o'zini tegishli ma'lumotlari bilan dasturga joylashtirib boriladi. Biz Navoiy viloyat muzeyidagi barcha eksponatlarni, ashyolarni davlat ro'yxatiga 100% respublika bo'yicha muzeylar ichida birinchi bo'lib o'tkazib bo'lganmiz. Joylashtirganmiz har bitta ashyomizni, misol uchun internet orqali ham ko'rib tanishish mumkin. Bemalol bizda Navoiyda saqlanayotgan ashyolarimiz bilan.
Muzeyning ko'rgazma zallarida viloyatimizning tarixi va madaniyati, xalq amaliy san'ati va tasviriy va badiiy san'at asarlari ko'rgazmalari joylashtirilgan. Shuningdek, hududning tabiati, urf-odat, an'ana va qadriyatlariga, turmush tarziga, qadimdan shakllanib kelgan kulolchilik, temirchilik va charmgarlik kabi hunarmandchilik turlariga ko'proq e'tibor qaratilgan. Bu muzeyda 19-asrga tegishli 3 dastali xum, cho'g' dazmoli, ostodon qopqog'i kabi qadimiy buyumlar haqidagi ma'lumotlar tashrif buyuruvchilarni har doim qiziqtirib kelgan. Navoiy viloyati tarixi va madaniyati davlat muzeyida 13 yildan buyon o'z ish faoliyatimni olib bormoqdaman. Mana shu 13 yil davomida muzeydagi noyob eksponatlar haqida o'quvchi yoshlarga, talabalar va aholiga eksponatlar haqida ma'lumotlar berib bormoqdaman. Asosan muzeyga kelgan yoshlar muzeyimizning 19-20 asrga tegishli uy ro'zg'or buyumlariga juda katta qiziqish bildiradi. Ushbu eksponatlardan misol qilib oladigan bo'lsak, 3 dastali xum. Ushbu 3 dastali xumda qadimdan muzlatgich sifatida foydalanilgan bo'lib, teng yarmigacha yer ostiga ko'mib qo'yib, ichiga tez aynib qoladigan mahsulotlar saqlangan. Bundan tashqari, o'quvchi yoshlarga cho'g' dazmol haqida ma'lumot beradigan bo'lsak, cho'g' dazmol qadimda elektr toki bo'lmaganligi sababli kiyimlarni dazmollashda foydalanilgan. Hozirgi kunda o'quvchi yoshlar uchun muzey bir tarbiyaviy maskan vazifasini bajarib kelmoqda. Muzeyimizga kelgan o'quvchi yoshlarni yanada qiziqtiradigan bir eksponat haqida aytadigan bo'lsam, ushbu eksponat ostodon qopqog'i bo'lib, Zardushiylik diniga mansub eksponat. Ushbu dinda 4 ta narsani muqaddas bilishgan. Bular suv, havo, olov, tuproq. Biron bir kishi vafot etsa, uni tuproqni tarkibi buziladi, tuproqqa ko'mishmagan yoki suvga cho'ktirishmagan. Mana shu dinda alohida tepaliklar bo'lgan, jasadni tepalikka chiqarib qo'yishgan. Oradan vaqt o'tgandan keyin suyaklarni yig'ishtirib, ostodonga saqlashgan. Muzeyimizda saqlanayotgan ostodonning qopqog'i Mavlona Orif Dekaroniy majmuasidan topilgan bo'lib, taxminan 13-14 yoshli bolaning suyaklari saqlangan ostodonning qopqog'i. Ushbu ostodon qopqog'i 4-5-asrga tegishli bo'lib, sopoldan ishlangan buyum. Yana bir noyob eksponatga to'xtaladigan bo'lsam, yapaloq ko'za. Yapaloq ko'za sopoldan ishlangan bo'lib, 4-5 litr sig'imdagi suv ketadi. Qadimda ot ulovda yurganda xurjinga solib qo'yish uchun moslashtirilgan. Ushbu eksponatning boshqa eksponatlardan farqi shundan iboratki, ushbu ko'zaga suv saqlanganda, suv yozda sovuq holatda, qishda esa iliq holatda saqlangan. Muzey predmetlari daliliy ashyo sifatida tarixning guvohidir. Ular tarixiy vaziyatni tushuntiruvchi vosita bo'lib xizmat qiladi. Bundan tomoshabin yangi ma'lumot va tushunchalar oladi. Muzey eksponatlari orqali inson o'tmishini ko'radi, hozirgi zamon voqealarini o'rganadi. Bugun ekspozitsiya yaratishning tamoyillaridan biri ilmiylikdir. Unda jamiyat taraqqiyoti ilmiy asoslangan bo'ladi. Viloyat tarixi va madaniyati davlat muzeyida ekspozitsiya ustidan ilmiy ishlar olib borilmoqda. Muzey predmetlari ko'p belgilar bo'yicha o'zaro bog'liq. Bitta tarixiy davrga, voqeaga, shaxsga, muallifga, manbalar nusxasiga tegishliligi bilan ularni umumiy mavzu, syujet, yaratilgan vaqti, turmush muhiti, materiali va tayyorlanish texnikasi birlashtirishi mumkin. Muzeylar o'zbek tarixchiligini bevosita moddiy hamda madaniy merosini o'rganadigan, qolaversa qadriyatlarimiz, urf-odatlarimiz hamda marosimlarimizni o'zida aks ettirgan madaniy muassasadir. Bugungi kunda Navoiy viloyati muzeyida hamda uni filiallarida 27 mingga yaqin asori antiqalar saqlanmoqda. Albatta, bu har bir eksponatni o'zini tarixi, o'zini davriyligi, o'zini kelib chiqishi hamda uni qaysi maqsadlar uchun ishlatilganligi bugun kunda keladigan sayyohlar uchun ham, tashrif buyuradigan yosh avlod uchun ham juda ham muhim sanaladi. Biz bugungi kunda Navoiy viloyat muzeyi mana shu asor antiqalarni o'rganish borasida ish olib boryapmiz. Bunda biz Samarqand arxeologiya instituti, Buxoro muzey qo'riqxonasi bilan, Navoiy davlat universiteti olimlari bilan birgalikda bevosita o'zimizni mana shu turmush tarzimizni aks ettiradigan etnografiya bo'limimiz, xalq amaliy san'ati bo'limimiz, tarix hamda arxeologiya bo'limlaridagi saqlanadigan eksponatlar bo'yicha ilmiy izohlar yozish ustida ish olib boryapmiz. Biz har bir mana shu muzeyda saqlanadigan eksponatni ekspozitsiyaga olib chiqishdan oldin uni chuqur o'sha davriyligini
qaysi hududdan topilganligini, u nima maqsadlar uchun foydalanganligi, kelajakda o'shani aytaylik bosqichma-bosqich evolyutsiyasini biz ekspozitsiya orqali ko'rsatib berishimiz kerak. Mana tarixchi olimlarimiz bilan hamkorlik qilish jarayonlarida ulardan aytaylik qadim adabiyotlardan foydalangan holda, aholi bilan suhbatlashgan holda, o'sha tarixiy aytaylik qadimiy o'sha manbalardan foydalangan holda, qolaversa o'sha arxeologik topilmalar ustida ishlaydigan ilmiy tekshirish institutlari bilan hamkorlik qilib biz ilmiy annotatsiyalar ustida ishlab ma'lum bir aytaylik manbalar yig'ishga erishyapmiz. Bu albatta biz ekspozitsiyaga qo'yilgan eksponatlarni ekskursiya o'tkazish jarayonida juda ham muhim bo'lib, o'sha tashrif buyuruvchilarni yana ham qiziqishini ortadi. Yana ularni aytaylik ayniqsa muzeyshunoslik ustida ish olib borayotgan, ilmiy izlanishlar olib borayotgan yoki ilmiy tadqiqotlar olib borayotgan olimlarga bir dasturi amal bo'lib, bir yaqindan yordam beradigan manba sifatida ham qolaversa, mana shu yerda o'zimizni Quyi Zarafshon vohasining qadimiy tarixini ochib berishda, uni davriyligini isbotlab berishda, qolaversa mana shu har bir davrda taraqqiyot bosqichini bevosita xalqqa ma'lumot sifatida yetkazishga bu yaqindan yordam beradi. Viloyat tarixi va madaniyati davlat muzeyining ekskursiya zallarida avlod ajdodlarimizning hayot kechmishlarini o'zida saqlab kelayotgan etnik jihatdan o'z xususiyatiga ega liboslar, kiyim-boshlar, xalq hunarmandchiligi namunalari, qadimiy qo'lyozmalar, qog'oz va tanga pullar hamda tarixiy va arxeologik buyumlar o'z aksini topgan. Muzeyning arxeologiya bo'limida arxeologik topilmalar, Zarafshon vohasidan topilgan qazilma boyliklar, mis va sopol buyumlar, miloddan avvalgi 6-4 ming yilliklarga xos Sarmishsoy qoyatosh suratlari, Uchquduq tumanidan 130 km g'arbda joylashgan Mingbuloq botig'idagi Jaraquduq darasidagi tosh o'rmon qoldiqlari hamda Karmana tumanidan topilgan 2300 yillik noyob xum saqlanmoqda. Navoiy viloyati tarix va madaniyati davlat muzeyida bir qancha ashyolarimiz, tarixiy ashyolarimiz mavjud bo'lib, xuddi shunday eksponatlarimizdan biri viloyatimiz muzeyidagi arxeologiya bo'limidan joy olgan 2300 yillik xum mavjud bo'lib, ana shu ashyomizni nafaqat xorijiy, balki mahalliy sayyohlarimiz, yoshlarimiz, yosh kattalarimiz tomonidan qo'llab-quvvatlanib, o'rganishga, ilmiy o'rganishga, ularni tatbiq etishga, ekspozitsiyani ko'proq o'rganishga talab kuchaymoqda. Bu xumimiz Karmana tumanidagi Jaloyirdagi Burquttepa tepaligidan topilgan bo'lib, arxeologik ekspeditsiyalar natijasida topilgan. Lekin menga afsus bo'lsinki, namlikdan, yer ostidan yer ustiga chiqarilganligi sababli xumimizdagi yoriqlar paydo bo'lgan va restavratsiya holatiga kelib qolgan. Aynan mana shu ashyo Navoiy viloyatini, Karmana hududini, tarixini, qaysi bir davrlarga borib taqalganligini, uzoq o'tmishga boradigan mana shu uzoq yillarni isbotlab, dalil sifatida ma'lumot beradi desak, mubolag'a bo'lmaydi. Chunki Buxoro viloyatini, Samarqand viloyatini, qaysi bir hududning tarixini olmangki, tarixchi olimlarimiz tomonidan o'sha hududning tarixi puxta va chuqur o'rganilgan. Aynan Zarafshon vohasini, ana shu Navoiy viloyatini, qolaversa Karmana hududini tarixida mana shu xumning topilishi, shu hududning tarixi 2300 yildan-da qadimiyroq degan xulosaga kelingan. Muzeydagi nodir topilmalar tarixdan so'zlaydi. Ayniqsa qadimgi kashtachilik san'ati muzeyga tashrif buyuruvchilarni, sayyohlarni o'ziga rom etmoqda. Bugun muzey ilmiy xodimlari har bir meros obyektlarini chuqur o'rganmoqda. Faxr va iftixor tuyg'usini paydo qiladigan maskanda biz olis o'tmishlarga borib taqaluvchi xalqimiz tarixini, unda asrlar davomida yashirinib kelayotgan sir sanoatlarini o'rganamiz. Ayni vaqtda moddiy, madaniy meros obyektlarini aniqlash, hisobga olish, arxeologiya meros obyektlari, muzey ashyolari va madaniy boyliklarni muhofaza qilish hamda sohada davlat nazoratini amalga oshirish maqsadida viloyat tarixi va madaniyati davlat muzeyi tomonidan maqsadli ishlar amalga oshirilmoqda. Muzey ilmiy xodimlari bilan birgalikda ilmiy izlanishlarimiz natijasida Nurato kashtachilik maktabi namunalaridagi o'sha so'zanalar, bundan tashqari zardevorcha, oyna xaltalar, mana shular haqida ilmiy izlanishlar qilganmiz va shuni natijasida broshuralar, bukletlar, tarqatma materiallar ham tayyorlaganmiz va o'shalarni qadimgisi o'sha
kashtachilik namunalarini qadimgisi va hozirgisini taqqoslash natijasida o'sha qadimgi namunalari hozirgi namunalari bilan chambarchas bog'liq bo'lgan holda va mana shu o'sha kashtachilik san'atimizni o'sha yoshlarimizga targ'ib qilishimiz natijasida nechinchi asrda qayerda paydo bo'lgan va qanaqa holatda paydo bo'lganligini o'rgatishda bizani mana shu qilayotgan ishlarimiz juda katta ahamiyatga ega bo'lmoqda. Ilmiy izlanishlarimiz natijasida mana shu kashtachilik sohasini bu ya'ni amaliy san'at turlarining eng nozik sohalaridan biri bo'lib hisoblanadi. Bu sohani o'rganish natijasida o'sha 15-16 asrga borib taqalishi, hozirgi kunda ham saqlanib kelinayotganligini o'sha yoshlarimiz ongiga singdirib bormoqdamiz. Chet eldan kelgan turistlarimiz ham birinchi o'rinda bizga muzeyimizga tashrif buyurishganda o'sha kashtachilik san'atiga qiziqishadi va shu haqidagi ko'proq ma'lumotlar olishadi bizdan. Rus, o'zbek va ingliz tillaridagi materiallarimiz turistlarga tarqatamiz va mana shu materiallarimiz tariximizdan so'zlaydi. Muzeyda chiroqlar evolyutsiyasi ham mavjud. U nodir yodgorlik sifatida muzey predmetiga kiradi. Sopol mo'y chiroq, fonus, shamchiroq, kerogaz kabi yoritish moslamalari bu yerda saqlanib o'tmishdan xabar beradi. Bo'limimizda chiroqlar evolyutsiyasi ekspozitsiyasi yaratilgan. Mana shu ekspozitsiyada 18-19 asrdan boshlab ishlatilgan mo'y chiroqlarimizdan namunalar qo'yilgan. Bu mo'y chiroqlarimiz temirdan, sopoldan yasalgan mo'y chiroqlar bo'lib hisoblanadi. 1924-yillarga qadar mana shu mo'y chiroqlardan foydalanilgan. Keyinchalik esa o'sha yoqilg'i bilan foydalaniladigan chiroqlardan foydalanilgan. Bunaqa chiroqlarni muzeyimizga tashrif buyuruvchi o'sha o'quvchilarimiz, turistlarimiz, bundan tashqari o'sha muzeyning mehmonlari kelib o'sha tomosha qilishganda ham juda ham ajablanib, ular shu haqida kengroq ma'lumotlarga ega bo'lib, yaxshi taassurotlarni olib ketishadi. Muzeyda saqlanib kelinayotgan har bir eksponatning o'ziga yarasha tarixi bor va bu tarixi ustida biz ilmiy xodimlar ishlab kelmoqdamiz va ilmiy xulosalar yaratyapmiz. Shuning bilan birgalikda mana shu eksponatlarning qadimiysi va hozirgi kundagi nusxalari ham bor, saqlanib qolingan va shu narsani yoshlar ongiga singdirish maqsadida turli tadbirlarni tashkillashtirib kelmoqdamiz. Shuning bilan birgalikda mana shu milliy merosga mening hissam aksiyasi doirasida ham o'sha ko'plab tadbirlar tashkillashtirganmiz va o'sha aholi va yoshlar qo'lidan qadimiy va o'sha muzeyga xos bo'lgan eksponatlarni qabul qilib olmoqdamiz. Har yili 18-may sanasi muzeylar hayotida sarhisob sifatida keng nishonlanadi. O'tgan bir yil ichida viloyat tarixi va madaniyati davlat muzeyida qanday o'zgarishlar bo'ldi? Kelgusida qanday rejalar amalga oshiriladi? Aytib o'tadigan bo'lsak, 2024-yilning 18-may holati bilan 2025-yilning 18-may holatigacha bo'lgan davr mobaynida muzeyimizda ko'plab ishlar amalga oshirildi. Ya'ni moddiy texnik bazam yaxshilandi. Turganingizdek zallarimizda katta hajmdagi monitor qo'yilib, kelayotgan sayyohlarimizga nafaqat eksponatlar tarixi haqida, balki madaniy meros obyektlari to'g'risida ham to'liq ma'lumotlar ko'rsatib borildi. Mana shu moddiy texnik bazamiz yaxshilanganligi sababli fondlarimiz stelyajlar bilan ta'minlandiki, har bitta bo'limning ashyolari, eksponatlari o'zining o'rnini topmoqda. Ya'ni mana shu temir stelyajlar, seflar, anjomlar, uskunalar bilan birga eksponatlarimizni saqlanish holati yaxshilanmoqda. Shuningdek, mana shu 2025-yilning 18-may holatigacha bo'lgan davrda tushumlar hamda tashriflar soni ortdi. Bu Sarmishsoy davlat muzey qo'rxonamiz bilan bog'liq holat, ya'ni ana shu Sarmishsoy davlat muzey qo'rxonamizda mavsumiy tashriflar soni oshdi. Bu degani o'z-o'zidan tushumlar miqdori ham anchagina o'sdi. 2025-yilning 18-may holatiga qadar Navoiy viloyat tarixi madaniyat davlat muzeyi fondi 400 dan oshiq ashyolar sotib olish bilan birgalikda mana shu sotib olingan ashyolarni muzey zallarida yangitdan ekspozitsiyaga joylashtirildi.
Bu bilan hamkorlik ishlari ham yo'lga qo'yildiki, mana shu bir oy mobaynida poytaxtdan O'zbekiston Badiiy akademiyasidan xodimlar kelishib, aynan Navoiy viloyatining ashyolari nafaqat mana shu hududiy, mahalliy hududiy ko'rgazmalarga, balki xalqaro ko'rgazmalarga chiqishga qodir ekanligi haqida ma'lumotlar berib borildi. Aminmizki, xudo xolasa 2030-yilgacha bo'lgan davrda xalqaro ko'rgazmalarga chiqish rejamiz bor. Yaqinda Buxoro davlat muzey qo'riqxonasi hamda Qashqadaryo muzeylari bilan hamkorlikda ajoyib ish qilindiki, hamkorlikda 100 ga yaqin tangalarimizni ilmiy pasport shakllandi. Qarangki, biz o'sha ilmiy o'rganmagan tangalarimiz bugungi kunda Timuriylar davriga, Qoraxoniylar davriga, Ashtarxoniylar davriga tegishli ekanligi haqida to'liq ma'lumot berilib, o'zlarining pechatlari, o'sha imzolari bilan birga tasdiqlab qo'limizga topshirildi. 2025-yilda o'z oldimizga qo'ygan maqsadlarimiz talaygina, bu maqsadlarimizdan biri mana shu yangi sotib olingan ashyolarimiz, bizga sovg'a tariqasida beg'araz topshirilgan ashyolarimizni yangi ekspozitsiyalar ko'rinishini tashkil etmoqchimiz. Bunda gilamlar olami, gilamlar evolyutsiyasi, gilamlar ekspozitsiyasini tashkil qilamiz. Numizmatik ashyolar ko'rgazmalarini tashkil qilamiz. Shuningdek, xalq amaliy san'ati ashyolarini har bitta vitrinamizga o'z o'rnida joylashtirishni maqsad qilib qo'yganmiz. Madaniy merosimiz ajdodlarimizning ijtimoiy, tarixiy taraqqiyoti jarayonida mukammallashib, bugungi shaklni kasb etgani e'zozlidir. Zero, merosimiz shu bilan qiymatga egaki, unda ajdodlarimizning ko'p asrlik mehnatlari, orzu-umidlari hamda an'analari mujassamdir. Ulug' ajdodlarimizning bebaho madaniy va ma'rifiy merosini, muqaddas qadriyatlarimizni tiklash va hayotga qaytarish bilan birga, hayotimizni zamonning eng ilg'or yutuq va mezonlari bilan boyitish, komil inson, barkamol avlodni voyaga yetkazish, ta'lim-tarbiya ishini mutlaqo yangi negizda tashkil etish faoliyatimizning ma'no mazmunini belgilab kelmoqda. Bularning barchasi avvalambor yosh avlodga e'tibor, kelajakka e'tibor degan o'z oldimizga qo'ygan shior maqsadlarimizning biz uchun kuch-quvvat va ruhiy boylik manbai bo'lib, ertangi kunimizning ishonchli poydevori va kafolatiga aylanishi muqarrar. Demak, qadriyatlarimiz targ'ibi avvalo inson manfaatlari uchun, yoshlarimizning ma'naviy barkamolligini ta'minlash uchun xizmat qilishi lozimki, bunday targ'ibotlarni amalga oshirishda muzeylarning o'rni beqiyosdir. Zero, donishmandlar aytganidek, har bir xalq uchun o'z qiyofasini beradigan ko'zgu o'zining tarixidir.